Aden Körfezi, Somali sahillerden 200 mil narida. 5 May 2010 yıl. Dam olayapmizmi? Aslo yo'q, Fyodor Stepanovich. Uyqu yo'q. Tashvishlanmang. Hammasi sokin. Hammasi sokin emish. Ortimizda qoyalar bor. Bu nimasi? Vovka, jangovar yig'in. Nima? Stop, mashina. Stop, mashina bajarildi. Kimani quroldan olishmoqchi? Butun ekipaj diqqatiga, mashina bo'lmada to'planing. Nima qilaylik? Tez bo'lmaga. Pastga chop. Xo'p bo'ladi. Admiral Krylov harbiy kemasi, Aden Körfezi, soat 23:05. O'rtoq zobitlar, artilleriya batareyasi komandiri tirjayib yurganiga ko'zim tushsa, bu go'yo uning harbiy kemasi emas, balki Pyotr Ilich Chaykovskiyning teplohodida yurganiga o'xshaydi. Xo'sh, bilasizmi nimaga? Chunki Pyotr Ilich Chaykovskiyning teplohodi bir to'da pianistalarni tashib yuradi. Bizda esa o'rtoq leytenant, zambaraklar va raketalar bor. Qimirli askar, chaqqonroq. Barakalla. Qana-qana, uy tezroq. Sasha, bu meni so'nggi maktubim. Bilaman, udalaysan. Turmushga chiqyapman. Qani tortdik. Sog' bo'ling. Jonga tegdingiz. U nima dedi? Izvod! Uyg'on! Qani qani, chaqqonroq. Bu nimasi? Tinchlikmi? Tezroq, toshbaqalar, saflan. Bu jangovar kema. Xizmatga olishsa. Omading. Olishmasa. Baxting. Xizmatni o'tasang. Kerilib yur. Tartib intizomga amal qilish juda muhim. Aks holda nizomga ko'ra jazoni qo'llaymiz. Tushunaman. Hammangiz bir-biringizdan zerikib ketgansiz. Ey! Istalgan paytda hamisha shay turish uchun o'rtoq komandir Yemalni xabariga ko'ra rus kemasi asirga olingan. Jangovar yig'in. Xo'p bo'ladi. Tarasovni chaqiring. Demak, buyrug'imni eshit. O't ochilmasin. Kemada gaz bor. Nima balo, o'lib qolishganmi? Bu allaqanday gollandiyalikmi?
chapga hayda, chapga. Chekinamiz, chekinamiz. Orqa, chekinamiz. Yoting. Hamma yotsin. Yot. Qayiqni ko'tar. Suvga, suvga. Ikkinchi. Bu yoqqa hayda. Qutqaring. Bardam bo'ling. Tezroq. Hozir, hozir. Kemaga o'q uzilmasin, osmonga oting. Yigitlarni pana qilish kerak. Menga yordam, yordam. Ketamiz, chekinamiz. Qo'lingni ber, tez. Matros yer jiv yo'q. Hamma qidirsin. Atrofni qarang. Bardam bo'l og'ayni. Komandir, jang chaqib ketgan. Bu yerni to'lqini shiddatli. Yot. Yot dedim. Yot. Ketish kerak, komandir. O'rta kapitan. Bu o'tkin o'lyapti. Qonni to'xtatib bo'lmayapti. Markazga. Balki Lyoshkin topar. Rossiya dengiz harbiy kuchlari bosh shtabi 6-may 2010-yil soat tongi 5:15. Operativna bachi. Vaziyat haqida axborot bering. O'rtoq bosh qo'mondon. So'z signaldan so'ng Yamal aloqaga chiqmadi. BPK harbiy dengiz kemamiz admirali Krilov tankerlarni aniqlagan. Ular o'qqa tutilgan. Yirik pulemyotlardan. Bir nafar dengizchi askarimiz jiddiy jarohatlangan, bir nafari bedarak yo'qolgan. Krilov endi tashabbus ko'rsatmasin. Vertolyot yollansin. Hududni o'rganib, askarni topishga. Yordam bering. Yordam. Help. Yordam bering. Odamlar. Yigitlar, rahmat katta. Rahmat yigitlar. Thank you. Hala hala. Hala hala. Hala hala. Kardiyus güçleri alakada. Vertolyot masofa 5.5. Kandil için dingiz kabul. Tankerden A5 radyus dışlayımız. Askarlı tankeri yolda kurmaya markandı için dingiz kabul. Tanker portada RPG pulemyotlarını koruyup man. Askar toplamadı. BPG'ye kaydıyıp man kabul. Kabul kıldım. Rahmat. Kayıta verin. Krilov, B noktanı tekşirsin. Vizual teknik kuzatı ornatılsın. Masafa 5 kabel. Kema ve yük egesini alakaya çakırın. Endi buni senga keragi yo'q. Gap bunda xursni bolasi, men dengizlar hukmdoriman. Bu yerda hamma menga bo'ysunadi. Buni yaxshilab o'qib ol. Bo'yin eksang, senda imkon bo'ladi. Komandiring bilan gaplash. Tushundingmi? Ha, yes. Boshliqmisiz? Menga qara yaramas. İçkaridagilarga ayt, hoziroq chiqishsin. Agar chiqishmasa sen ham o'lasan. Ular ham. Gaplarimni tushunyapsanmi? Agar tushunmasang, peshoningdan otaman. Uchgacha sanayman. Bir. Bo'pti, bo'pti. Tushundim. To'pponchani olsangiz. Triklar bormi?
Hey! Rus musun? Bola kal. Eşitiyapsan mı? Bol. Yaxşı. Qayoqdan paydo bo'lding? Tarixi uzun. Qaysi kemadan chiqding? Admiral Krilovdan. Eshitdingizmi? Krilov yaqinimizda. Sening isming nima? Aleksandr. Vovka sen bilanmi? Qaysi Vovka? Bizni matrosimiz. Sen unga ko'z quloq bo'lib tur. Yetar. Inglizcha gapir. Yigitlar. Ularni boshlig'i chiqishingizni taklif qilyapti. Qayerdan kelgan bo'lsa, shu yerga daf bo'lsin. Aytib qo'y unga. Kemada gaz bor. Olov va qurol bilan foydalanish qat'iyan man qilingan. Quloq soling, yigitlar. Kemada gaz bor. Olovdan foydalanish mumkin emas. Quroldan o't ochish mumkin emas. Tanker bizni hududdagi suvda evaziga 20 million dollar berasiz. Sir, tanker ochiq dengizda. Xalqaro huquq me'yorlarini buzyapsiz. Kompasingizni sozlab oling, xonim. Bizni siyosatimiz jinoyatchilar bilan surug' tuzmaslikka asoslangan. Bu holda o'liklar uchun qoplarni hozirlab qo'ying. Askarlaringiz asirimizda. Ularni o'ldirishni boshlaymiz. Rahbariyatimiz shartingizga ko'nishiga ishonchim komil emas. 20 million. Bir sent ham kam emas. Naqd ko'rinishda. 2 kun vaqt beraman. Buni iloji yo'q. Agar pul bo'lmasa, 8 may tongidan asirlarni o'ldirishni boshlayman. Asirlar xavfsizlikda, aldayapsiz. O'ng tomondagi bortda 3tasi avtomat ushlagan. Chap tomonda ham borga o'xshayapti. Janubda 2 kishi. Puxta o'rnashib olishibdi. Bo'sh, yuqori qism. Kuzatuv bo'lmasa. 2ta DSK. Tunda o'shalar o'q uzishdi. Komandir, umuman otish mumkin emasmi? Yo, iloji bormi? Shoshmasdan, nishonda adashmay. U yerda 150 ming kub gaz bor. Nima, u ko'pmi endi? Vahimali master. O'rtoq proporshik, fol ochishni bas qiling. Xo'p bo'ladi. Fol ochmaymiz. Ruslarni olib chiqing, aldamaganimizni bir ko'rishsin. Vovkamisan? Ha, quloq sol. Endi nima qilamiz? Qimirlama. Hammasi joyida bo'ladi. O'qla. Og'alarim, bu kemada o'q uzish mumkin emas. Otish mumkin emas, lekin so'yish mumkin. Krilovdan xabar keldi. Tanker bortidan o'ldirilgan asirni tashlashgan. Mana shu tarzda aldashayapti. Balki kelishuvni boshlarsiz. Doktor, ushla. Bu boshqa gap. Kimni kovagida saqlab yurgandi? Nazoratchilarimiz shu bilan band bo'lisharkanda. Kishi boshiga 30 gramdan. Shoshmay tur, bu hammasi emasdir. Kimga yana qancha kerak? Sengami, Aleksey Petrovich? Qotib qolar. Jarohatni muolaja qilishga.
Petrovich, mabodo zaxiringda suv ham bormi? Yo'q. Hech qisi yo'q. Bir ikki kun sabr qilamiz. Ungacha biznikilar biror nima o'ylab topishar. Yigitlar! Ov! Dengizchi! Tirikmisan? Tirikman. Xo'sh, Vovkani ko'rdingmi? Uni o'ldirishdi. Itlar. Nega axir? Agar chiqmasangiz, meni ham o'ldirishadi. Nima qilish kerak? Joyingizda qoling, ularga ishonib bo'lmaydi. Vaqtni cho'zib turaman, biznikilar yaqinda. Inglizcha gapir. Kapitan yaxshilab o'ylab ko'ring, men juftakni rostlayman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Seni tushundim. O'ylab ko'rishim kerak. Eshitdingmi? O'ylab ko'rishadi. Juftakni rostlayman degani nima degani? Juftakni rostlayman? Bu o'yin. Qadimiy rus o'yini. Ha, qadimiy. Ishonchimni oqlamayapsan. Bir kun vaqting bor. Eshikni buzing. Ketdik. Ablahlar. Ular nech kishi? 3ta qayiqqa 45 tagacha odam joylashish mumkin. Mana o'zi. Amin Nurbari. Somalidagi eng taniqli dengiz komandirlaridan biri. Amerikada yashagan. Keyin Italiyada. Vataniga qaytgan. Kichik zobitlikdan qo'mondonlikkacha ko'tarilgan. Uzil-kesil kelishuvga bormaysizmi? Biz kutishni taklif qilamiz. Pulni olish olmasa qaroqchilar o'zlari ketishadi. Amerika kemalari bilan shunday bo'lgan. Yana bir gap. Uni o'zinikilar ham qiynoqqa solishgan. U yaralangan bo'ri. Oxirgacha kurashadi. Men yana bir marta rasman eslatib qo'ymoqchiman. Kemada 150 ming kubometr gaz bor. Kuch bilan olib bo'lmaydi. Gurova xonim, siz ham allakim mas'uliyatni zimmasiga olgunicha vaqtni cho'zishingizni tushunib turibman. Lekin bu yerda odamlar bor. Bizni odamlar. Buni tushunyapsizmi o'zi? To'lovga tayyor emasmiz. Meni Krilov bilan bog'la. Tarasov, men o'rtoq komandir. Kapitan Tarasov. Salom, Tarasov. Salomatlik tilayman. Menda faqat bitta savol bor. Tankerni egallay olasanmi? Egallay olaman. Ruxsat. Bizda 2 kun bor. Hujum rejasini tuzib chiq. Xo'p bo'ladi. Shaylan. O'tir. Hey. Ha, rahmat. Menga qanday aytsam ekan? Sanchqi. Nima? Sanchqi, ha? Sanchqimi? Ha, sanchqi. Bizda maqol bor. Bir ko'zlini yurtiga kelsang, sen ham ko'zingni o'yib ol. Bu matoh bilan yeyishlarga sira tushunmayman. Qo'l bilan qulayroq-ku. Rahmat. My name is Alexander. Meni Sani deb chaqirishing mumkin. Seni isming nima?
Hay hay hay. Shunchaki ismini men ismini so'radim xolos. Kalash. Otam ismimni avtomat sharafiga qo'ygan. Tushundingmi? Kalash. Kalashnikov. Ha, juda yaxshi ism. O'rtoq komandir, yangi nishon, kichik hajmli, bering 95, masofa 20. Nazorat bo'limi diqqatiga nishon yo'nalishini aniqlang. O'rtoq komandir, ular kelishyapti. Tarasov, buyrug'imni eshit. Qo'riqqa chiq. Olg'a, olg'a. Yot, yot dedim, yot. Yot. Tixin berekat. Ruslar qayiqni egallashdi. Xo'sh, qalay bo'lar ekan ablaqlar? Qoplarni uloqtiring. Yukni tashlaymiz. Bir deganda hammasidan ayrilishdi. Hammasini tashlaymiz. Ana buni ham ol. Ey, o'sha seni. Tushunmadim, o'rtoq kapitan. Mana, o'zing qara. Ko'rdim. Nahanglarga yem bo'lgur, xabash. Qoplarni qayta yuklang. Qoplarni olamiz. Qaytarib olamiz. Qo'limga qarab tur. Yaqinlashsang, o't ochamiz. Osmonga uchgin keldimi? Balki avval gaplashib olarmiz. Pulni olib keldingmi? Pulni olib kel, keyin gaplashamiz. Odamlarimizni ozoddir. Kech bo'lmasidan taslim bo'l. Meni suvlarimdan ket. Men dengizlar hukmdoriman. Bu yerni xo'jayini menman. Sen o'zingni qishloqingda xo'jayinsan. Hey! Hey! Qani bo'l, sakra! Bardan bo'l, seni tashlab qo'ymaymiz. Chachi! Seni hayoting hech nimaga arzimaydi. Shunda ham undan ayrilmoqchimisan? Yo'q. O'zingni aqlliman deb o'ylama. O'zingniklarga borib ayt, taslim bo'lishsin. Amin, avtogen kerak. Bu eshikni ochish qiyin bo'lyapti. Ablah.
ularga ayt. Bir sovg'am bor. Tushundingmi? Ha, tushundim. Agar hozir chiqishmasa, eshikni portlatamiz. Lekin biz ham portlab ketamiz-ku. Amin o'limdan qo'rqmaydi. Mutlaqo. Yigitlar, eshitdingizmi? Unda granata bor. Nima qilyapsan? Yaramas. Istasang shu yerda o'lib ket, tasqara. Tushundingmi? Qo'lingni tort. Kel bu yoqqa. Ushlang uni. Oling uni mendan. Oling. Xo'sh. Yana kim taslim bo'lmoqchi? Qani? Biz chiqmaymiz. Bashir. Buzishga odam chaqir. Ungacha tuniklarni yopamiz. Tushundim. Kech. Gaz tankerlarga mina qo'ying. Amin. Odamlar bizni tushunishmaydi. Ular dengizga pul topishga chiqishgan. O'lishga emas. Axir aytyapman-ku, kech tushganida deb. Og'alarimiz bilishi shart emas. Bu yerdan yo pul bilan ketaman, yo hech kim keta olmaydi. Rusni nima qilaylik? U muammo tug'diryapti. Kerakli toshni og'ri yo'q. Admiral Krylov harbiy kemasi 6-may soat 20:00. Pulemyotlari qayerdaligini o'zimiz ham bilamiz. Lekin buni foydasi bor. Mana bu bo'lmalarda jamoa bo'lishi mumkin. Yigitlarga ayt. O'rganib chiqsin. Xo'p bo'ladi. Mana bu yer pulemyot uchun o'lik hudud. Nishonimiz qancha? 40 daga yaqin. Ha, mayli. Shu yerga tushamiz. 2 daqiqa chiqishga. 15 hujumga. Ko'p emas. Bu vaqtning ichida ular yo bizni yo asirlarni otib tashlashadi. Ne, seni. Otish mumkin emas. Vertolyotlardan ham madad bo'lmaydi. Hammani birdan to'plab olib chiqsakmikin? Qayyosindi. Hisob kitoblar o'xshamayaptimi yigitlar? O'tiring, o'tiravering. Qani ayting-chi, muammo nimada? Muammo o'rtoq komandir. Quroldan o't ochmasdan qaroqchilarni bir yoqlik qilishimiz kerak. Ular butun tankerga tarqab ketishgan. Biz esa tosh asridagidekmiz. O'tir, o'tir. Mana. Sen o'zingni gandurasli timsohimsan. Xo'sh. Bu yerda nima qilyapsan? Andrey Romanich, ruxsat berasizmi? Bemalol, Vladimir Alekseyevich. Bizni tankerda butun boshli jangovar bilimga ega odamimiz bor. Matros Ejov. Ha, nima? Yaxshi fikr. Ejov Morze alifbosini biladimi? Thank you.
qabulga tayyorman. Ha. Meni shogirdim. Yubor. 8-da tongi 6-da hujumga o'tamiz. 6-da? Tushunmadim. Ha, bo'ldi. 6:00 da hujum. E'tiborni chalg'itish kerak. Tushunmadim. Yura, u tushunmadi. Hozir sekinroq qaytaraman. Qabul qildi chog'i. Endi imkoniyatimiz borga o'xshaydi. Qanday qilib chalg'itaman? Qani gapir. Yigitlar, qalaysizlar? Faqat inglizcha. Sanya, tirikmisan? Menga qara, askar. Bizni qachon ozod qilishadi? Biz suvsiz ertagacha chidolmaymiz. Yigitlar, taslim bo'ling. Sizda faqat bir kun qoldi. Sizga yaxshi munosabatda bo'lishadi. Suv berishadi, ovqat berishadi. Hayotingizga hech nima tahdid solmaydi. Umuman fikrimcha tez orada hujum bo'ladi. Biznikilar tunda aloqaga chiqishdi. Juftakni rosta, Sanya. Keyin o'zingniklarga ayt, tezroq qimirlashsin. Yo'qsa bu yerda o'lib ketamiz. Hoy, o'tir. Hoy. Tez orada hujum nima degani? Ha, men tushunmadim, berchi. Sen noto'g'ri yozibsan. Bu hujum emas, bu hukm. Ber, qaytib ber. Qaror, xulosa. Men bilan o'ynashma. Kapitaning senga nima dedi? Tinglash qobiliyating yaxshi ekan. Xuddi bastakorlardek. Men rostdan ham bastakorman. Rostdanmi? Lekin hech kimga aytma. Musiqa tinglashimiz mumkin emas. Harom. Ha. Tushundim. Dunyo qarashingiz seni. Menga qara, suvga chiqib kelay. Bo'pti, faqat tezroq. Ko'prikdagilar, dengizni kuzating. Sifto, Shirmetyev, men. Yonboshga turing. Sen bu yoqqa, sen u yoqqa. Tushunarlimi? Uzr, o'rtoq praporshik. Lekin o'ldingiz. Praporshik Magilin, yonimga. 31 daqiqa. Komandir, jangchilar kirib bo'lishdi.
31 daqiqa. Bizda esa ikkitasi tumda, bittasi tumshuqda. Palubani ular uyg'onmasidan avval qo'lga olish kerak, yo'qsa shuncha urinish. Lapashanglar. O'rtoq kapitan. BPKda mashq qilishdan ne naf? Bortku o'ziga xos, lekin tanker palubalari boshqacha-ku, qurilmasi. Boshidan boshlang. Bularni ovqati mazali. Agar bilsangiz, erkaklik quvvatini ham oshiradi. Rostanmi? Ha. Haligi kalash so'rayotgandi. Iltimos, suv bersangiz. Suv. Ah, rahmat. Menga qara. İltimosim bor. Agar men o'lib qolsam, xotinimga aytib qo'ysang, meni Romanov qabristoniga ko'msin. Otaxon, qo'y, bu gaplarni gapirma. Jim. Askar, barakalla. Sergey, ayt unga, non ham bersin, kompot ham. Hadingizni oshyapsiz. Askar, rahmat. Barakalla, askar. Mana, ich. Endi yashash mumkin. 600 da hujum bo'ladi. Qo'yil. Ularni chalg'itish kerak. Hey, hey! Nega hayallading? Suv qani? Ichdim. O'zing nima qilyapsan? Musiqa tinglayapsanmi? Bu nima? Eng zo'ri. Men reperman. Qoyil. Tinglashga berasanmi? Albatta. Men eng zo'riman. Bo'pti. Gap bundoq. Seni suvingni ko'rmadim. Sen esa musiqamni. Bo'pmi? Bo'pti, kelishdik. Bugun tunda BPK tankerdagi askar bilan aloqa o'rnatishga muvaffaq bo'ldi. U qaroqchilarni operatsiya avvalida chalg'itib turadi. Hujum belgilangan vaqt tongi 6. Operatsiyada 8 nafar jangchimiz ishtirok etadi. Aksariyati munosib tajribaga ega. Sovuq qurol bilan ish ko'rish taxmin qilinmoqda. Qaroqchilar o't ochishni boshlasa-chi? Keling, bir narsaga aniqlik kiritaylik. Portlash xavfi gaz konsentratsiyasi bilan bog'liq. Mikroyorug'dan sizib chiquvchi gaz. Gazli tankerlar himoya qobig'i darajasi esa to'g'ridan otilgan o'qni ushlab qolishga qodir, to'g'rimi? Ha, to'g'ri. Ammo ochiq olov bilan qo'shiluvchi har qanday sirqish ham portlashga olib keladi. Quloq soling. Amin sizga 2 kun bergan. Bugun muddat tugaydi. Nima deysizlar, janoblar? Kema egasining qarori quyidagicha. Agar hozir kelishuvga borsak, jinoyatga zamin yaratamiz. Oqibatda har qanday kemamiz keyinchalik 2 karra xavf ostida qoladi. Janob admiral, agar hujum qaroriga kelsangiz, kompaniya rahbariyati flotga omad tilashimni aytdi. Juda soz. Endi flot bariga javobgar. Vazifangiz, tanker jamoasini ozod qilish. Topshiriqni bajarish uslubi, hujum. Harakat suv osti bo'ylab. Yo'nalish, bak. O'ng qanot, chap qanot. O't ochish qurollari qo'llanilmasin. Umar, yur bu yerdan, yur. O'zingni bos. To'xtang. To'xtang. Nima, aroq ichdingmi? Amin, uni kechir. Amin, qo'ysang-chi,
Shunchaki totib ko'rdim xolos. Ozgina ichdim. Musulmon aroq ichmaydi. Buni bilmaysanmi? Omar, Amin. Men biroz Amin, kerak yo'q, Amin. Bashir, uni bortdan uloqtir. Biroz shamollasin. Keyin hukm o'qiymiz. Kerak yo'q, Amin. Amin, yo'q. Yordam beringlar, yordam beringlar. Paul, yordam beringlar. Yordam beringlar, tor. Tor. Tor, tor. Yordam beringlar. Tor. Bashir. Tor. Qoldi, askarlar hujumda. Tashxis. Reja bo'yicha ketyapmiz, o'rtoq bosh qo'mondon. Yaxshi. Sen olding. Hozircha yo'q. O'zingcha g'alaba qozondingmi, rus? Yo'q. Yutqazding. Tamom bo'lding. Ana yer ketdik. O'rtoq admiral, tanker ozod qilindi. Ro'parasi 22 daqiqa. Harbiylar kunida bo'lmadi. Eshqisi yo'q, g'alaba kuniga to'g'ri keldi-ku. Anaqa bo'ldi.
Qani, sekin, sekin, yot. Ana shunday. Salomatlik tilayman. Askar, tirikmisan? Ha, o'zingizchi. Yaxshiman. Barakalla qahramon. Senga qoyil qoldim. Kalosh. Qani, tur, tez qimirla. Kalosh. Kalosh. Obbo. Doktor kerak, tezda. Qalaysan, oshna? Tomoshami, senga yoqdimi? Albatta yoqdi. Rostdan eng zo'rimanmi? Bo'lmasam-chi, eng zo'risan. Sanya. Nima? Buni ol. Bu nima? Ha, tushundim. Estalikka. Ha, bo'pti. Men hozir seni Kalosh. Hey, hey, hey. Yigitlar. Hamma joyiga. Erkin. O'rtoq kapitan, men hozir. Qayoqqa? Hozir. Hoy, matros, shoshma. Boruşga buyruq berildi. Ularga qarshi qonun yo'q ekan. Yana qanaqa qonun kerak ularga? Axir odamlarimizni o'ldirishdi-ku. Gapni ko'p aytirma Tarasim. Bu yog'i bizga bog'liq emas. Ularga suv bilan qayiq ber. Sohilga yetib olishsin. Aytganini qil. Xo'p, o'rtoq komandir. Bo'lsan. Magilin. Hayvonlarni qayiqqa chiqaringlar. Suv berib, sohilga yetib qo'ying. Ishga kirishing. Xo'p, bo'ladi. Qani, tur o'rningdan. O'rtoq kapitan. O'rtoq kapitan, nima ularni qo'yib yuboryapsizmi? Qaroqchilarga qarshi qonunimiz yo'q. Evush, seni. Xabashlar nomadi chopdi. Hademay uyda bo'lishadi. O'rtoq komandir, qaroqchilar birdan g'oyib bo'lishdi. Aftidan cho'kib ketishdi chog'i. Bo'p turadi.
işler kalay ağayna. Murumsuf, televizörünü koy. Hop boladı. Boşlandı mı? Mana. Katta cesaret ko'rsatishdi. Ayniqsa matros Aleksandr Yezhov chinakam qahramonlik qildi. Xo'sh matros, kala kesarlar ichida bir o'zing qo'rqmadingmi? Endi albatta qo'rqdim. Lekin bu haqda o'ylamadim. Menga qarang, salom yollasam bo'ladimi? Mayli, yolla. O'li. Bilmasam, meni ko'ryapsanmi yo yo'qmi? O'li. Kechir men ahmoqni. Men seni sevaman. O'la, seni juda ham yaxshi ko'raman. Meni kutib tur, tez orada qaytaman. Chin so'zim. O'la. Olichka nima bo'ldi? Nega hali ham tayyor emas? O'la, vaqt ketyapti, mashina kutib qoldi, ijaraga olganman axir. Bor. Namuncha kutib turmasa? O'la, nima qilyapsan? Bilmasam. Birdan qarorimni o'zgartirdim. I see you smile, I see you wave, but not at me, so I have to beg. This is poison in me. Plain rose, I cannot be. Yoqlaringiz terlab yoqimsiz hid taratyaptimi? Biostep, noxushkid ustidan g'alaba. Siz haqingizda qayg'urar. Desko mahsulotlarini sotib oldim, 54 nolga SMS yubordim, Amatshoda Malibu yetib oldim. Film Favora film studiyasida o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimon Davron Abdullayev. Filmga aktyorlar: Hojakbar Komilov, Bekzod Muhammad Karimov, Elbek Mirzohidov va Zulxumor Mo'minova ovoz berishdi. Rejissyor va ovoz rejissyori Jamshid Tangliberdiyev. Rejissyor yordamchisi Rano Suyunova. Montaj ustasi Hamidulla Latipov. Texnik xodim Muhammadali Rashidov. Muharrir Baxtiyor Karimov.